Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Suhrob. Bugun sizlarning e'tiboringiz va yordamingiz o'laroq bizning YouTube kanalimizda 140 ta obunachi. Men bundan juda ham xursandman va har bir obunachiga o'zimni minnatdorligimni bildiraman. Bizning kanalimizda internetda pul ishlab topishni turli xil yo'llari o'rgatib boriladi. Asta-sekinlik bilan kanalimizga obuna bo'ling va like bosish esingizdan chiqmasin. Agar esingizda bo'lsa, oxirgi videomizda agar obunachilarimiz soni 100 taga yetsa, biz sizlar bilan kichik konkurs o'tkazamiz degandik. Bu o'sha konkursning shartlarini aytib o'tmoqchiman. Mazkur video ostiga o'z kommentariyangizni, fikringizni qoldirishingiz mumkin. Biz programma orqali qaysi ishtirokchi kichik sovrin, ya'ni 50 ming so'm sovringa sazovor bo'lganligini aniqlab olishimiz mumkin. Har bir ishtirokchi bitta yoki ikkitadan kommentariya qoldirsa ham bitta kommentariya hisobga olinadi. O'ylamanki, biz bilan o'tkazgan vaqtingizga achinmaysiz. Biz keyinchalik ham sizlar uchun juda foydali bo'lgan videolarni tayyorlashga harakat qilamiz. Bundan keyingi videomizda biz ishlab borayotgan trading sohasida asosiy indikatorlar to'g'risida gap boradi, mavzu bo'ladi. Imkon boricha videolarni oxirigacha kuzatishni davom eting. Albatta ishonamanki, siz bu kanalda o'zingiz uchun albatta foydali bo'lgan, ya'ni qiziqishingiz mana shu sohada bo'lsa, albatta mana shu sohada o'zingizga qiziq bo'lgan ma'lumotlarni o'zbek tilida topishingiz mumkin. Hammaga omad, sog'lik, salomatlik. Konkursga qatnashing va 50 ming so'm sohibiga aylaning. Bu bizning birinchi konkursimiz. Ishonamanki, keyingi paytlarda ham sizlar bilan bundan-da kattaroq konkurslarni o'tkazish bizga nasib qiladi. Hammaga sog'lik, salomatlik. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'linglar.